Abdullaxon, lekin hali ba'zida eshitib qolamanda, qulupnay yetishtiradiganlar bir bemasa narsalarni ham soladi, oqizadi, sharbat qilib degan gaplarni ham eshitaman-da. Siz bunday ishlar qilmaysizmi? Ochig'ini aytganda men o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman, lekin eshitganman. Abdullaxon, bizni sahifamizda ko'chat sotaman, qulupnayni mana bunday eking, mana bu o'g'itni soling, mana bunaqa ishlov bering degan tavsiyalari bilan ko'p ko'rinish berib turadi. Bugun biz Abdullaxonni qulupnay dalasiga keldik. Qulupnaylari haqiqatda juda ham zo'r ekan. Qulupnayni qanaqa navi bu? Bu Albion navi. Ochiq yer maydoniga ekilgan. O'tgan safar o'sha o'zimizni Koreya texnologiyasi asosida o'sha gidroponika sharoitida yetishtirilayotgan o'sha nav bilan bir xil. Bu esa mana ochiq maydonda o'sha joyda olmaday bo'lib ketgan. Dorini ko'p bergansizmi, nima bo'ladi? Ishonasizmi yo'qmi, shu joyga dori umuman berilmagan. Qulupnay o'zi azot yoki boshqa o'g'itlarga nisbatan juda sezgir hisoblanadi. O'zini me'yorida berilgan, mana yerdagi o'sha tabiiy o'zini oziqasi bilan shu darajaga yetgan. Faqatgina eng asosiysi navi tozaligiga bog'liq ko'p narsa. Ya'ni o'sha ekadigan ko'chatingiz yaxshi sifatli navli ko'chat bo'lsa, navga bog'liq-da. Navga bog'liq, yuqori hosildorlikka ega bo'lasiz. Abdullaxon, lekin hali ba'zida eshitib qolamanda, qulupnay yetishtiradiganlar bir bemasa narsalarni ham soladi, oqizadi, sharbat qilib degan gaplarni ham eshitaman-da. Siz bunday ishlar qilmaysizmi? Ochig'ini aytganda men o'zim ko'zim bilan ko'rmaganman, lekin eshitganman. Xuddi sizdek. Umuman shu yoshligimdan beri qulupnay iste'mol qilmaganman. Xuddi shu narsani eshitganligim uchun. Lekin mana o'zim shu narsaga qiziqib qilyapman. Mana dala maydonida ko'rib turibsiz. Yer tuproq, toza tuproqda bo'layotgan narsa. Mana bu issiqxona xo'jaliklarimizda, ya'ni yengil tipdagi oddiy issiqxonalarda ham to'liq tomchilatib sug'orish orqali ozuqalar beriladi. Ular tomchilatib sug'orish. Tomchilatib sug'orish. Nasib qilsa buni ham shu yil o'sha o'zingiz bilan suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish. Siz bu issiqxonalaringiz haligi koreyskiy navlarni yangi yilda ham 500 mingdan sotib maza qildingiz, lekin o'sha navlardan bor. O'sha navlardan bormi? Bu haligi ko'chati sotilayotgan nav mana shumidi? U Alba navi. Bu boshqa nav. Bu esa Albion navi. Alba navi remontat nav hisoblanmaydi. Bir marotaba yuqori hosildorlikka ega, o'sha erta bahorda yaxshi hosildorlikka ega ekan, juda menga ma'qul keldi u ko'chat ham. Bu esa o'sha remontat nav hisoblanadi. O'sha tegishli bo'lgan temperaturada saqlab tursangiz hosil beraveradi. Ya'ni nima uchun? Nasib qilsa yana bir oydan keyin shu hududga kelsangiz, bu joylarning ustiga o'sha quyoshdan himoyalash maqsadida shu issiqxonalarning ustida turgan o'sha quyosh nurini to'suvchi maxsus setkalar to'shalgan bo'ladi. Alohida o'sha shpallerga qilamiz. Shunda o'sha quyosh nuridan himoya qilish kerak. Quyosh nuridan himoya qilamiz. Sababi 40 gradusdan ortiq temperatura bo'ladi yoz paytida, o'zingiz bilasiz. Temperaturani 3-4 gradus tushirib beradigan bo'lsak, to'g'ridan to'g'ri o'sha quyosh nurlari tushmaydigan bo'lsa, nasib qilsa ko'chatdan hosilni olaveramiz. Yana bir oydan keyin tashrif buyursangiz, bir oydan keyin emas, xohlagan vaqtingiz tashrif buyursangiz, har hafta o'zgarish bo'laveradi. Bizlarga negativ fikr bildiradigan kuzatuvchilarimiz ham bor-da. Men bitta videoda, masalan, 80 ming tub ko'chat bo'lsa, endi u intervyuni men bermaganman. Birov intervyu bergan, 80 ming tub ko'chat yil davomida hosil beradi. O'rtacha 1 kilogramdan hosil bersa, yil davomida 80 tonna hosil olish mumkin degan fikr bildirganda, siz nima deb o'ylaysiz? Yo'q, agar shu 1 gektar issiqxonadan siz 80 tonna oladigan bo'lsangiz, bu ertak. Agar siz 30 tonna meni issiqxonamdan olib bersangiz, men sizga issiqxonamni sovg'a qilib yuboraman degan bir fikrlar bildirilganda, siz mutaxassisni suhbatda nima deysiz? Endi ochig'ini aytish kerak, bu qancha hosil olsa bo'ladi, masalan, 1 gektarga qancha ko'chat ketadi, u ko'chat qancha hosil beradi yil davomida? Mana shu qo'lingizda ushlab turgan hosil kamida 50 grammga 50 grammdan ko'p bu. 50 grammdan ortiq chiqadi. Bu degani shundan 10 dona ushsangiz, agar yaxshi agrotexnikasini qo'llasangiz, yarim kilodan hosil olishingiz aniq. Demak, buni 50 grammdan bo'lsa, demak 10 tasi 500 gramm bo'ladi. Shunday. Endi bu o'sha beriladigan oziqa miqdoriga, agrotexnikasiga, tabiiy iqlim sharoitiga, tuproq sharoitida yetishtirsangiz, tuproq unumdorligiga ham bog'liq. Hamma joyda mana o'zingiz bilasiz, birgina shu Toshkent viloyati Piskent tumani Bo'stonliqdan 70 kilometr yo 80 kilometr uzoqlikda bo'lsa, u joyi
iqlimi boshqa, tuprog'i boshqa, hosildorligi boshqa bo'ladi albatta. Sababi bu yerda kun isishini hisobiga hosildorlik keskin pasayadi. Salqin hududda esa hosildorlik yuqori bo'ladi. Mana o'zingiz bilasiz, kartoshkani ham hozirda o'sha kartoshkani ixtisoslashgan joyda yetishtirilyapti. Kartoshkani qo'ying. Biz qulupnay to'g'risida gaplashaylik. Shu qulupnaydan 1 gektarga qancha mana albanavingizdan qancha ko'chat ketadi? Qancha hosil olish mumkin? Hamma agrotexnikani zo'r qilganda. Bo'ldi, tushunarli. Anar aka, mana ko'rib turibsiz, hozir ushbu ko'chat 70 santimetrga, xatlarimiz 70 santimetr, ko'chat o'sha qator orasi 70 santimetr, ko'chat orasi 30 santimetrdan. Endi xuddi shuni ochiq dala maydonida biz shpallerga moslashtirgan joyimizda bir qator o'rtada joy tashlab ketganmiz. Misol uchun xatma-xat ekkaningizda ko'chat soni 60 ming, 70 ming tutib ketadi. Endi u o'zi fermerlarni uzoq muddatli strategiyasiga bog'liqda. Kimdir 1 metrga 4 ta ekadi, kimdir 5 ta ekadi. Lekin bunaqa yuqori hosildorlikka ega bo'lgan ko'chatlarni 1 metrga 3 ta ekish tavsiya etiladi. Sababi mana o'zingiz ko'rib turibsiz, agar barglari hosili ko'paygan sayin havo aylanishi kamayadi, natijada o'sha mog'or zamburug'lar kelish ko'payadi. Natijada siz ko'zlagan maqsadga erisha olmaysizda. O'shaning uchun ko'chatni soniga, ko'pligiga ishonib ishlash kerak emas. Maslahatim o'sha yuqori sifatli yirik hosil olishga va toza hosil olishga baribir qiziqqan ma'qul. Kuzatuvchini qiziqtiradigan savol javobsiz qolyapti-da. Qancha hosil olish mumkin? O'rtacha. Xudo bersa olaveradi. Qancha hosil olish mumkin? 1 kilogagacha olaveradi. 1 gektardan. Tupidan 1 kilodan olgandan keyin o'zingiz ko'paytirib olaverasiz. 1 gektarda 60 ming tup ko'chat bo'lsa 60 tonna Xudo bersa olasiz. Mujmalsizda. Yo, olasiz. Bo'ladigan gapni aytsangiz. Mehnat qilsangiz, mehnatingizga yarashasini olasiz-da. Uni ekdi, bo'ldi, oldi degani emas-ku. To'g'rimi? Abdullaxon, haligi sotiladigan ko'chatlaringizni bizning sahifamizga joylashtirdik. Ko'chatlarni nima uchun sotyapsiz? Ko'chatlarni sotishdan asosiy maqsad endi Abdullaxonning hayotiga oid bitta uni aytmay qo'ya qoling. Abdullaxonning hayotiga oid bitta sirni ochiq qilmoqchiman. Abdullaxon mana shu ko'rdilaringiz juda ham zo'r dehqon. Qulupnayni ancha ustasi bo'lib ketgan. O'zi uchun ko'chat yetishtirib qo'ygan. Lekin omadi kelib qoldi. Yaqinda oilasi bilan Yaponiyaga ko'chib ketadi. Yaponiyada 2 yil o'qiydi, lekin endi ko'chatni o'zi parvarish qila olmaydi. Shuning uchun o'zi uchun yetishtirgan ko'chatni hozir sotyapti. Ko'chatdan qancha qoldi? Kecha Samarqandga jo'natyapti. Kecha jo'natdim. O'sha Telegram orqali sizni Instagramingiz orqali chiqishdi. 30 mingta atrofida edi. Hozir 10 ming tup qoldi. 30 ming ko'chatdan 10 ming tup ko'chat qolibdi. Tezroq olsalaringiz ulgurasizlar. Bo'lmasa xaridor ko'p. Dastavka ham qilib beryapsiz. Dastavka qilib beryapmiz. Masalan, qancha ko'chat oladigan bo'lsa dastavka qilib beryapsiz. Masofani uzoqligi, yaqinligiga qarab, misol uchun Piskentda 1000 dona yetkazib berish muammo emas. Endi qulupnay iste'moli bo'yicha sizga bitta savolda. Hozir Instagramda ko'ryapsiz. Qulupnayni albatta уксусli yoki sodali suvda yuvib keyin iste'mol qiling degan tavsiyalar ko'p ko'ryapsiz-da. Endi ko'pchilik qilib ham ko'ryapti-da buni. Siz nima deysiz? Endi ochig'ini aytish kerak, o'tgan yil Yaponiyada o'sha malaka oshirishda bo'lganimizda ham shunda eng rivojlangan davlatlardan biri, bilasiz, aholisi 100 yoshdan ortiq yashaydi. Hech bir insonni ko'rmadim tuzga botirib, yo bo'lmasa ustga botirib yeyotgan. Daladan to'g'ri biz ham bemalol, bevosita o'sha agroturizm joylari qilib qo'yilgan. Hamma kelib bemalol iste'mol qilyapti. Toza, sifatli mahsulot. Hech kim shu yuvib, tozalab, yo bir qanaqadir kimikatlarni aralashtirish tavsiya qilmayman o'zim. Endi bu hozirgi kunda shu qo'shtirnoq ichidagi barchasiga emas, shu blogerlarimiz chiqarayotgan bir har xil o'sha like bosishga yoki bir obunachilarni ko'paytirishga qilinayotgan bir fake xabarlarni bilaman. Oddiygina o'sha tarvuz yetishtirganda ham o'sha aholi zaharlanyapti deb chiqarishadi. Vaholanki dehqon toza mehnat qiladi, qishin yozimda birgina o'sha qo'shtirnoq ichidagi blogerlar dehqonni 7 oylik, 8 oylik zahmatini qoraga chiqaradi. Lekin uni inobatga olmaydi. O'sha yo'l ustida, asfaltda olib sotar odam o'sha belgilanmagan temperaturada sotayotganligini, quyoshi ustida. Uni vaholanki supermarketga kirsangiz, belgilangan temperaturada salqin havoda sotilganini hech kim zaharlanmaydi, iste'mol qilsa. O'sha bevosita Yaponiyada ham guvohi bo'ldik. Barcha mahsulotlar faqatgina o'sha har bir ekin turini, har bir sabzavotni o'ziga mos temperaturada o'sha supermarketlarda sotishyapti. Bironta joyda ko'zingiz tushmaydi, yo'l ustida, quyoshda, asfaltda sotib o'tirganini.
Uni olgandan keyin o'sha temperatura yuqoriligini hisobiga ichida o'sha ma'lum bir aynish vujudga keladi mahsulotlarning. Natijada uni iste'mol qilgandan keyin albatta zaharlanadi. Shuni ham e'tiborga qaratish kerak. Abdullaxon, endi qulupnay sayli qilyapsiz ekan, odamlar kelib bemalol terib olib ketaversinmi? Bu o'sha yana bir aytib o'taman, o'sha tezroq sotmasangiz agroturizm xorijda juda rivojlangan, o'sha aholining madaniyati ham juda rivojlangan. O'zbek xalqimiz ham madaniyatli xalqlardan biri hisoblanadi, xolos. Shu sababli o'sha dala maydonini bu yil o'sha agroturizm qilaman niyat qilganman. Hozirda mana bosqichma-bosqich amalga oshiryapmiz. Kelgusida hamma sharoitlarni yaratib qo'yamiz xalqimizga. Bemalol o'zlari kelib, dalada uzib, iste'mol qilib, kerakligini olib ketaverishadi. Mana bugun biz ham Abdullaxonni qulupnay zoriga kelib, mana oilaviy qulupnay terib olyapmiz. Albatta pulini to'laymiz. Qulupnayda haqiqatda shunday palakdan uzib olib yesang, maza qilasan. Buni olib borib murabbo qilsang, murabbo ham zo'r bo'ladi. To'g'rimi? Endi hozir bilasiz, ko'pchilik yoshlar faqatgina YouTube'da yoki bo'lmasa qaysi manbadan qulupnayni ko'chatini, hosilini qay darajada ekanligini ko'rishi mumkin. Lekin dalaga kelib o'zini palagidan uzib yeganda uni ham o'simlik biologiyasini tushunishga harakat qiladi, ham hosildorligini o'z ko'zi bilan ko'radi va o'sha tabiatga bo'lgan qiziqish uyg'onadi deb o'ylayman. Yashang.